Oilaga pul olib keladigan yoshga yetdingmi, yo'qmi? Ha, ishi yo'q bo'lsa nima qilamiz? Man o'ylab chiqqanman, ana strategiyasini qurib chiqqanman. Ko'cha bo'lamiz. Ko'cha? Ha, mana shu yerdan o'tgan mashinalardan pul olamiz. Do'laga o'tkazamiz. Ha, shlagbaum kerak, shlagbaumga ham pul yo'q. Shlagbaum kerak emas, buni bekorga yashab yuribdi. Yotasan. Yotasan, to'xtaydi. O, hammasi rejam bo'yicha ketyapti. Ketdik, qo'shilamiz. Брат, ko'chani oxiri ko'kcha bo'ladi, tushundingmi, брат? Asomga Sal yetmay qoldi-da yana. Qaytib ko'chalik qilmalaring. O, брат, братчон. Tez, ana, tez, точку попала. Ketdimi? Ketdi. Ha, ketdi. Tili ketdi.